O'zbek rapperlari yaxshi, ijod qilishyapti. Endi sekin-sekin yosh ijodkorlar chiqib kelyapti. Masalan, men eshitib ko'rdim, bittasi masalan Aka Sunnatullohda nima ko'p ekanda, anaqa uyat so'zlar ko'p ekan. U endi mana qarangda, hozir shunaqa narsa ko'payib ketganki, bir-biriga dis etish, dis deyiladi-ku, endi eshitganmisiz dis nimaligini? Yo'q, o'shalarni tushuntirib bering menga. Diz, ataka, o'shalar nimalar, o'shalar sal nima tarjima qiling endi bu gaplarni. Dis degani bu bir biriga so'kib anaqa etish deganida, nima deydi, bir biriga aset qaytarish yoki bir birini so'kib ashula etsa o'shanga aset tarzida etishdi. Eshityapman, eshityapman. Bu Aka Sunnatullohni o'sha qizlarga hujum qilgani, keyin ularni javobi, o'shalarni eshitib ko'rdim. Xo'sh. Endi bu narsani o'sha bir madaniyat hodisasi deb aytishimiz mumkinmi yoki bu nimadan tanqiddan tuban holatmi? Nima deb o'ylaysiz? Endi bilmadim nima qilamiz. Bu yomon narsa endi baribirga ham. Bir biriga so'kib ashula etishdi. Ha, yaxshi ijobiy taraflar haqida gapirib bersangizda, masalan, yaxshi taraflari, odamlar masalan telefonlariga yozib olib eshitib turgan rep qo'shiqlar kim? Endi Shohrux reper tanisangiz kerak. Ha, bilaman. Shohrux reper zo'r etadi, mana bu yaxshi tomonlama ijod qiladi. U unaqa so'kish po'kish narsa yo'q de unda. Boshqa reperlar ham bor, endi ular sekin-sekin yosh ijodkorlar-da ular. Hali chiqib kelmagan ijodkorlar. Hali televideniyega anu qilmagan-da. Ya'ni reperlar o'sha O'zbekistondagi ijtimoiy hayotni aks ettirish kerakmi? Masalan, taksistlarning hayoti, benzin zapravkalar, yosh studentlar, masalan, bittasida ikki qo'ymanglar degan nimani ko'rdim-da. Ha, eshitganman. Har xil bo'lishi mumkin-da endi u qanaqa bo'ladi. Hamma o'zicha endi anu olib o'ziga nima deydi? Mikrofon olib, o'zini ko'chadan mikrofon sotib olib, uyda kompyuter bor, chet el muzikasini olib, ashula etishyaptida. Ular ham qanaqa ashula etib, anu chiqarishganda internetga endi qanaqa qo'yishgan endi bilmadik. Eshityapsizmi? Eshityapman, eshityapman. Mana u red nuqta saytida umuman ishlamayman. Mana o'zi saytim umuman boshqa saytda. Qanaqa man hozir men ochib ko'ray. Voy nuqta uz sayti. Voy nuqta uz. Bizni saytimizda shunaqaki, biz unaqa so'kish, unaqa narsalar qo'shilmaydi bizning saytimizda. Endi bizada yaxshi katta ijodkorlar bilan anu oboramiz, ish oboramiz. Ham bizning saytimizda shunaqa narsalarki, o'sha foydalanuvchilar tomonidan o'zlarining fikrlari bildirib boriladi. O'sha yangiliklarga nisbatan u o'sha masalan o'zini kimnidir dardi bo'lsa yoki kimnidir qanaqadir muammolari bo'lsa o'sha saytimizga yozib o'sha odamlardan yechim so'raydi o'ziga. Shunaqa narsalar ham bor-da bizning saytimizda. Mana ko'ryapman shunaqa. Masalan, Ziyodaning eng katta kamchiligi degan bitta maqolani ko'rdim. Demak, bu o'sha maktabda ikki olganini yozibdi. Shunga Ha. qiziqyaptimi o'quvchilaringiz mana shunaqa narsalarga? Ziyoda deganingiz ashulachi bo'lsa kerak. Ha, u ashulachi, ashula etadi. Albatta bu Algebradan narsalar qiziqish ikki olgan bor. ekan. Albatta bu narsalar qiziqish bor. Masalan, men saytimizga hozir kuniga 9000-8000 odam kiradi. Umuman sayt ochishga qanaqa havas paydo bo'ldi? Jurnalistmisiz yoki musiqa munaqqidimisiz? Yo, men o'zi umuman boshqa sohada o'qiymanda. Bu sohada o'zim qiziqishim shunaqada, jurnalistikaga qiziqaman. Jurnalistika sohasiga qiziqqanim uchun shu internet anonsida, bu yoqda televideniye sohasida, radio boshlovchilik sohasida endi qiziqishim kuchli, lekin u narsaga ilojim bo'lmagan, o'shaning uchun internetga anonim bo'lgani uchun o'sha jurnalistikaga qiziqqanman-da. Hammamiz Jurnalistika bilan hozirda sekin. Qiziqyapsiz. Qaysi sohada o'qiysiz? Yoshingiz nechada o'zi? Men o'zim aslida temir yo'l sohasida o'qiyman. Yoshingiz nechada? 21mi? Yoshim 21-da, ha. Xo'p, Zeus deb qo'yibsiz-da. Nimaga endi Zeus? Mana Bu Yunon. taxallusim mani. Nimaga o'sha taxallus olgansiz? Bilmadim endi qiziqishim bo'lgani uchun shunaqa taxallus qo'yganman o'zimga. Zeus degan o'zim qidirib topibman Zeus deganini qo'yganmanda. Endi bu Yunon mifologiyasida mana bu aravada borib Xudoni anonsida. Aravada borib To'g'ri nimalarni yoqib bilaman. yuboradi anu. Sizni maqsadingiz anu sayot degan, shov shuv degan saytlarni o'sha qo'lingizdagi oloviz bilan yondirib yuborishmi? Yo'q qilib. iloji bo'lsa javunchali emas u endi u xudo degani man u nazarda xudo endi baribir bitta kim anu bo'lsa ham xudo ilohiy kuch bitta lekin man o'zimga shunaqa taxallus tanlaganmanda biza endi shu narsa ustida ish olib boryapmiz hozir saytimizda xodimlari bilan mana shu xudo xohlasa
saytimizni bundanda yuksaltirmoqchimiz. Endi har xil shou biznes, masalan, hozir O'zbekistonda shou biznes kuchli-ku, hamisi. O'shani shou biznes yangiliklarini ko'proq berib, she'riy maqolalar, har xil kitobiy maqolalar berib, sekin-sekin, asta-sekinlik bilan rivojlantirish anaqamizda bor-da. Endi shou biznes tanqid ham qilasizmi? Albatta, tanqidsiz ani bo'lmaydi-ku, jurnalistikada tanqid bo'lishi kerak-ku. Elyor, sizga imkoniyat beramiz. Masalan, O'zbekistondagi va O'zbekiston tashqarisidagi, masalan, Qozog'istondagi, Rossiyadagi, Koreyadagi yoshlar ishlayotgan bo'lsa, sizni ularga o'zingiz saytingizni qanday tavsiya qilgan bo'lardingiz? Nimasi bilan yaxshiki odamlar kirib o'qishi kerak u yerga? Shuni ikki og'iz gapiringchi, mana. Agar o'sha bizdan O'zbekistonimizga saytlarni kirayotgan, mana shu chet el davlatida ishlayotgan, yashayotgan insonlar bor-ku. Masalan, mana shu insonlarga aytardikki, shu o'zligiga qanaqadir bizani anumiz, ularga qanaqadir ma'naviy oziqa berish, mana shu o'zimizning sohamiz bo'yicha ma'naviy oziqa berish va o'sha ular endi baribir O'zbekistonga kela olmaydi. O'zbekiston kanallarini ko'rishi mumkin, lekin ularning hayoti, boshqa narsasi haqida ma'lumotga qiziqishadi. Endi ular qiziqqandan keyin o'sha bizning saytimizdan saytlarimiz mana shu O'zbekistondagi saytlardan ular kirib, o'sha yerdan ma'lumotlarni o'qib, o'zligini qiziqtirgan savollarga javob berib, hamma qiziqqan savollarga javob oladi degan umiddamiz-da. Lekin o'sha narsani harakat qilamiz ularga yetkazib berishga. O'sha O'zbekistonda qanaqa yangiliklar bo'layotgan narsalarni yetkazib berishga harakat qilamiz. Chin dildan o'zimiz qo'limizdan kelgancha harakat qilib yordam beramiz shu narsaga. Ancha chet elda yashayotgan, chet elda ishlayotgan insonlarga. Xo'p. Endi Elyorjon, bitta savolim bor-da, mana siz O'zbekistondagi yulduzlar bilan suhbatlashyapsiz-da, shou biznes dunyosi vakillari bilan. Eng qiziqarli, kulgili javoblar qanaqa bo'lgan? Masalan, qaysi yulduz bilan suhbatingizda shunaqa o'zingizcha qiziqarli deb bilasiz, Elyor? Fariz guruhini bilasizmi? Bilaman. Ha, bilaman. Fariz guruhini. Fariz guruhi yigitlari bilan suhbatda o'tirganimizda shunaqa qiziq voqea bo'lganki, biz o'tiribmiz, intervyu olib, endi gap qanaqadir intervyu berib, savol-javob qilyapmiz. Qaysidir muxlis ko'rib qolgan ularni. O'sha Fariz guruhining muxlisasi ko'rib qolib, yugurib kelib, o'p olganda o'sha Fariz guruhidagi bolani. O'sha o'p olganda mana o'sha eng qiziq voqea bo'lgan deb o'ylaymanda. Endi u kutmagan holda bo'lib qolganda, o'sha Fariz guruhi yigitlari kutmagandi bu narsani. Shunaqa bo'lib qolganda vaziyat. Endi O'zbek shou dunyosi vakillari, mana shu ashulachilar, qo'shiqchilar bilan bog'liq sizga eng yoqmagan, sizni eng nima dediki, shunaqa bo'lishini xohlamagan narsangiz nimadan iborat, ya'ni tanqidiy nuqtai nazarda? Tanqidiy nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, hozirgi kunda shou biznesimizga hamma kirib kelmoqda-da. Masalan, har xil insonlar kirib kelishi shou biznesimizga qanaqadir salbiy ta'sir ko'rsatyaptimi deyman-da. Mana masalan, o'zingiz o'sha rep yo'nalishida ijod qiladiganlar, hozir hamma o'zi bilmagan hamma ko'cha tilda ashula aytyapti-da. O'sha ashula aytayotgani menimcha bu yomon narsa deyman. Ular o'qimagan, bilmagan, hattoki nota nimaligini tushunmaydigan odamlar ham ashula aytishga harakat qilib ashula aytishyapti. Nima degani? Bu menimcha salbiy ta'sir ko'rsatsa kerak o'sha shou biznesimizga. Rahmat. Hozircha bugunchi yetarli, keyinchalik yana suhbatlashib turamiz. Elyorjon, demak katta rahmat sizga. Demak katta rahmat sizga. Demak katta rahmat sizga.